Aya, pichin ham olaylik, pichin. Uyda bormi pichini? Ha, Bor uyda. Aya, сок olaylik, сок, ha? Uyda bor, сок, banka yo'q. Ya, сок o'sha bo'ladi. Ya, uni qishda ichamiz-ku. Ha, qish kelsin, keyin qishda ichasan ya. Men asamga kelsin. Aya, banan olib bering, banan, ha, banan. Uyda bir yashik olma bor, bananni nima qilasan? Ya, olmani yeyaver, hammasi meva. Bu ham meva, u ham meva. Bundan ko'ra kartoshkadi, piyozdi, sabzidi, lavlagidi, ovqat qilib yeydigan narsalar olaylik. Nima qilasan uni? Qimmat buning kilosi, bilasanmi qancha turibdi? Aya, olma bilan bananning farqi bor. Sen hammani oldin men sharmanda qilib. Aya, Ha, zalni kalitini berib turing. Nima qilasan? Ha, berib turing. Nima qilasan? A, boya anavi banan olib bering desam, olma bir dedingiz, bitta olma yeb bitta. Yo'q. Bermayman. Olma ham yemaysan, boshqa narsa ham yemaysan. Hamma narsani men yoqda sanab, hamma narsani joy-joyiga qo'yib qo'yganman. Olmaning har bittasini gazetaga o'rab qo'yganman. Yangi yil keladi, yangi yil kelyapti endi. Yangi yilda yeysan hammasini. Ha, хотя бы usti boshimni olib chiqing, aya, qalin kiyimlarimni. Yo'q, hali kun issiq-ku. Qayeringga qalin kiyasan? Ertalab faqat ozgina salqin bo'ladi. Tushga ozgina chidasak, обед ga soat 9 dan keyin qara kunda isib ketayotgan. Men hali yuribman mana bitta papilingni o'rib qolganim yo'q. Ha, nima qiladi? Siz narsangizga o'rib teraman deb. E birovimiz gapga xotni bilmay ketaversak o'lib qolsin sen bola bor ku. Asabimda tegasan. Emili, yaqinda meni jinnixonaga olib borib tashlaysizlar bor-ku. Tugatding meni yeb. Mong'ir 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 mong'ir. Bir gapga xo'p demaysan. Emili. Aya, tomoqim yomon og'ribdi, aya. Ha, aya. Hozir qattiq og'riyapti-da, seniki ham og'risa bilasan qanday og'rishini. Menga qara, qizim. Yuzimni yerga qaratadigan ish qilma maylima, qizim. Aynalib ketay sendan. Hamma tirlikni qilgin. Ovqatlarni qilgin. Uylarni tozalab chiqish kerak. Aya, nima Ishlarni aytib ham aytasiz, qilgin, hali aynalang. mening to'yimni ko'rishingiz kerak. Ukamning nevaralaringiz bo'ladi hali. Dada. Nimalar deb yotibsan? Orzu? Tentak-pentak bo'lib qolganmisan? Umringiz uzoq bo'ladi-da. Sen nima meni o'ladi deb o'ylayapsanmi? Men hali beri o'lmayman. Men kosmetologga bordim. Betimga botoks qildirganman. Menga kosmetolog aytdi, yerga qaramang dedi. Shuytib osmonga 4 soat qarab yoting dedi. 8 soat qarab yotibman. Yerga qarasam, betim yerga osilib tushar ekan. Shu osilmasin deb betib yotib, yuzimni yerga qaratadigan ish qildirma menga desam, sen nima deb yotibsan? Ey o'le. Nima aytasiz shuni? Nima qaytayin bo'lmasa? Gapni oxirigacha eshitmaysan? A, kosmetologingiz Niyatingni qara, sovuq niyatingni. Odam o'ylayotgan gaplarni o'rgatgan sizga. Bilani jebsan shu gapingga. Yel. Ana sosi yotibdi ko'ti. Po'qin tozalan uni. Hozir men uni po'qin tozalayman desam yerga qarashim kerak. Uni ham qilolmay o'tibman. Yuzlarimni asrashim kerak, men yosharaman deb harakat qilib yotibman. Men qara Orzu, xonadan shunday kirdi, zaryadkani olib chiq, telefon zaryadkasi tugab qoldi. Aya, qo'rqaman. Nimadan qo'rqasan? Seni bala yema. Bor tez olib chiq. Turog'oy, bor olib chiq. Ya o'lay. Aya, qo'rqaman. Nimadan qo'rqasan? Kimdan qo'rqasan? Seni kim birov yeyman deb o'rib boryapti. Qanday kiraman hozir? Uf, nimaga bu xonaga zaryadkaga qo'yuvdim? O kirsam oyog'imdan kimdir tortsa-chi. Qora qo'l kelsa-chi. Свет o'chir. Aya! Aya, ichkarida kimdir свет o'chir dedi, ha, uyda. Ey, og'zingga shunda men asab ey kasaling bor-ku. Yuragimda yuragim qolmadi. Ey, xolomni o'g'li kelgan-ku. Xolamcha baqir qilasizlar. Sen bormiding uyda? Bo'pti, men ketdim. Ha, kun bo'yi keyin ko'chada yurganingdan keyin qayoqdan bilasan Ha, sen? buningiz jahl qiladi. E, tavba qilsam, odamni yuragini yordim, orqangni qoq. Men sizlarga zo'r narsa ko'rsataman-da. Menikini qarangsizlar, ayamnikini qaranglar. Aya, nima bitib maska kiyib olgansiz? Kun sovib ketdi-da. Ishtonga qoniq maska kiyib olgansiz. Va shu magazinga shu borib keldik siz bilan birga. Hayi. Ha, sen ham kiyib ol, erta yerga, ha, sen yerga tegmagansan-da, yerga tegsang, senikini ham shu bir jangdan shamol o'tsa dam sezilarli bo'lib qoladi. Qalin qalin kiyib yurish kerak. Qiz bola degan. Ha, shu yetib odam o'zini ehtiyot qilish kerak-da. Ularga uyalyapsanmi? Ha? Mendan uyalyapsanmi shu narsa kiyganimga? Uyalayotgan bo'lsang, o'psin meni, aya dema, tushundingmi? Uyalganim yo'q, endi sizni qarang, meni qarang deyman. Qalin kiyib olgansiz. Ustingiz juqa, paypog'ingiz qalin. Men qara, o'p. Bosh bilan oyoqda ehtiyot qil deganda, tushundingmi? Sen sho'ldirab yuraverasan, shamolda ham, sovuqda ham shipillab ketaverasan, boshingni yuvasanda shunday ro'molingni o'rab. O'tish kerak emasda odam. Sizlarda ham shunday bo'lyapti, menda shunday. Ashib yuramanda keyin. Burningdan anavi.